oddiy tomoshabin ko'zi bilan qaraganda bu katta bir blok angar va bahaybat uskunalar kukun aslida bu ishlab chiqarishning qaysi bosqichi qanday jarayon ketadi bu yerda bu ishlab chiqarish jarayoni birinchi bosqich hisoblanadi ya'ni xomashyomizdan retseptura asosida tarkibiy qismlarini bu yerda jamlagan holda mikser dastgohida aralashtirish jarayoni ya'ni qorishma tayyorlash jarayoni bajariladi bunda gamiganizatsiya ya'ni bir massaga keltirib olamiz barcha qo'shiladigan tarkibiy xomaashyolarimizni qorishtirib qorishma porş tayyorlaymiz bu bosqichda ishlab chiqarishning qandaydir bir talablari yoki me'yorlari bo'ladi tabiiyki oshular haqida to'xtalib o'tsangiz Porshmani tayyorlashda jarayonni e, to'g'ri tayyorlanishi uchun aynan to'g'ri retseptura bo'linishi kerak texnologiya to'g'ri bo'lishi kerak to'g'ri dastgohdan foydalanish kerak aynan bizning korxonamizda italiyaning plastmek kompaniyasini dastgohlari o'rnatilgan o'ta aniqlikda e, tarozilarda aynan retsepturaga mos ravishda e, tarozilarda tortish jarayoni bo'lishi kerak barcha xomashyolarni to'g'ri tortib olish va e, kerakli o'sha e, haroratda jarayonda aralashtirish qorishtirish jarayoni amalga oshirilishi kerak mana shularga katta e'tibor berish kerak aynan shu dastgohimizda o'ta aniqlikdagi o'lchash tarozilari o'rnatilgan endi mana qorishmamiz yoki aytsak xamirimiz tayyor bo'ldi albatta endi qaysi ishga o'tamiz to'g'ri gap aytdingiz non tayyorlashda ham eng sifatli non bo'lishi uchun nonimiz yaxshi chiqishi uchun xamiri yaxshi bo'lishi kerak aynan shu seximizda shu xamiri sifatli bajarilgandan so'ng biz e, aynan profillarni shu qorishmalar yordamida ishlab chiqarish jarayoni sexiga so, o'tamiz ya'ni ekstruziya sexiga marhamat judayam qiziqarli manzarani guvohi bo'ldik horishma birdaniga pvh profil bo'lib chiqyapti bu qanday amalga oshadi mana biz hozir ekstruziya sexidamiz bu yerda ekstruzion mashinalar yordamida ekstrudorlar yordamida ku sumon holdagi polimer horishmamizdan plastik profillar ishlab chiqarish jarayoni ya'ni quyish bosqichi o'tiladi bunda uh, ikkita shenekli parallel joylashgan ekstrudorlar yordamida zamonaviy eng oxirgi texnika bilan jihozlangan krosma fie sinsenati extrusion germaniyadan avstriyadan keltirilgan dastgohlar yordamida mana hozir ishlab chiqarish jarayonini ko'rmoqdamiz